Mana ko'rib turganinglardek, bu ikkinchi xil milliy kiyimni shuncha yaxshi ko'rdim. Qizimning inchkilik bilan quloqlarga halqa taqashlariga nasibim kelib, shuncha huzurlanib rasmga tushib ketdik do'stlar. Bu yil Qashqa odam dengiziga aylanib ketayli deb qopdi-da. Yana bir manzara rayoniga berib rasmga tushishga arliqda hali uzun menib qoldik. Go'zal Qashqa ko'chasida menib xuddi shu davrlarda, shu rivoyatlarda, shu davrlarda yashagandek go'zal tuyg'ularga kelib menib ketdik-da. Güzel manzara rayoniga kelib, bu güzel qurilishlarni ko'rib shuncha hayron qoldim. Burungi ajdodlarimiz nima degan aqlliq, bu uyni loyihalashlarga qarab ularning aqlliqligidan, farosatliklariga qo'l qo'ymay turmadim-da, shuncha faxrlandim. Rasmlarni bir-biridan go'zal chiqishga boshladi. Shuncha hayajonlanib turib rasmga tushdik. Undaq bo'lsa so'zlavermay, muzika ichida huzurlanamiz do'stlar.